Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida xalq ta'limi tizimini rivojlantirish, pedagoglarning malakasi va jamiyatdagi nufuzini oshirish, yosh avlod ma'naviyatini yuksaltirish masalalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishda rahbar va mutasaddilar bilan birga ta'lim sohasida faoliyat yuritayotgan tajribali va fidoi muallimlar, ziyolilar, mahalla faollari ishtirok etdi. Prezidentimiz bu yig'ilishni majlis emas, balki davlat rahbarining butun xalqimizga va yoshlarga murojaati deb qabul qilishini istashini ta'kidladi. Ma'lumki, mustaqillikning murakkab o'tish davrida maktablardagi ma'naviy-ma'rifiy muhitga putur yetdi. O'qituvchi kasbining obro'yi, nufuzi pasayib ketdi. Erkak o'qituvchilar ishdan sovudi. Bolalarda o'qishga havas va intilish susaydi. Yangi davr o'qituvchilarini tarbiyalash, pedagogika fanini rivojlantirish, innovatsion ta'lim texnologiyalarini joriy etishga yetarli e'tibor berilmadi. Maktab masalasi, bu kelajak masalasi. Tabir joiz bo'lsa, hayot mamot masalasi. Bu butun jamiyatimizni ishiga aylanadigan vaqt keldi. Mana shunda biz oldimizga qo'ygan yuksak xalqimizni ishonchini qozonish va odamlarni rozi qilish nuqtai nazardan har bir qadamimiz, har bir qarorimiz, farmonimiz, qonunimiz o'zi tezroq yuradi. Uni odamlar qabul qiladi. Bugun o'zimizga savol beraylik. Eng katta kamchiligimiz nimada? Kadrlarning saviyasi, bilimi, dunyoqarashi, vatanparvarligi yo'q desak, u adolatdan bo'ladi. Maktabni o'zgartirmasdan turib, odamni jamiyatimizni o'zgartirib bo'lmaydi. Bu aksioma, buni hech kim inkor qilolmaydi. Shuning uchun bugungi muhokamani shunchaki oddiy bir majlis, oddiy bir selektor emas. Balki davlat rahbarining sizlarga, butun xalqimizga va yoshlarimizga murojaati deb qabul qilishingizni istardim. O'zbekiston sharoitida bugundan boshlab eng hurmatli, e'zozli inson muallim. Davlatimiz taqdiri, xalqimiz, millatimiz taqdiri muhtaram muallimlarimizga bog'liq ekanini hech kim hech qachon inkor qilolmaydi. Rivojlangan davlatlar tarixiga nazar tashlasak, taraqqiyotni ta'minlagan islohotlar ta'lim tizimidan, bog'cha, maktab, tarbiya masalasidan boshlanganini ko'ramiz. Chunki maktabni o'zgartirmasdan turib, odamni, jamiyatni o'zgartirib bo'lmaydi. Ta'lim va tarbiyaning asosi, poydevori bu maktab. Maktabni maktab qiladigan o'qituvchilardir. Shular haqida gapirar ekan, Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, ma'rifatparvar bobomiz Mahmudxo'ja Behbudiyning dunyo imoratlari ichida eng ulug'i maktabdir degan fikrlarini yodga oldi. Abdulla Avloniyning tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir degan so'zlari har bir maktab binosida yozib qo'yilishi kerakligini ta'kidladi. Keyingi yillarda kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish bo'yicha katta islohotlar amalga oshirildi. Xususan, Prezidentimizning xalq ta'limi tizimiga oid 6 ta farmon va qarori, Vazirlar Mahkamasining 21 ta qarori qabul qilindi. Ota-onalar, jamoatchilik istaklari inobatga olinib, 11 yillik maktab ta'limi tizimi tiklandi. So'nggi 3 yilda yurtimizda 157 ta umumta'lim maktabi yangidan qurildi. Ulug' allomalarimiz Mirzo Ulug'bek va Muhammad al-Xorazmiy nomidagi iqtidorli bolalar maktablari, Hamid Olimjon va Zulfiya, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov, Ibrohim Yusupov, Ibrat, Muhammad Yusuf, Halima Xudoyberdiyeva nomlari bilan atalgan ijod maktablari, Temurbeklar maktabi, Prezident maktablari, xususiy maktablar tashkil etildi. Ta'lim tarbiyada erkak o'qituvchilarning alohida o'rni va ta'sirini hisobga olib ko'rilgan aniq chora-tadbirlar natijasida xalq ta'limi tizimiga 12871 nafar erkak o'qituvchi qaytdi. Oxirgi 3 yilda o'qituvchilarning ish haqqi o'rtacha 2.5 barobar oshirildi. Uzoq tumanlarga borib ishlayotgan pedagog kadrlar mehnatini rag'batlantirish bo'yicha aniq mezonlar belgilandi. Ularga 50%gacha qo'shimcha oylik ustamalar to'lanmoqda. Bu olis hududlarda yetishmayotgan mingdan ziyod o'qituvchilarni jalb etish imkonini berdi. Nafaqa yoshida faoliyatini davom ettirayotgan o'qituvchilarga pensiyasi to'liq miqdorda berilmoqda. Hurmatli muallimlarimiz, jonkuyar maktab direktorlarini, soha faxriylarini el yurtimizning tayanchi va suyanchi deb bilamiz, dedi Prezidentimiz. Bundan buyon ham maktablar tizimini rivojlantirish uchun mablag'ni ham, imkoniyatni ham aslo ayamaymiz. Kelajak avlodlarimiz taqdiri, butun millatimiz, xalqimiz, davlatimiz taqdiri muhtaram muallimlarga bog'liq.
Yig'ilishda ta'lim tizimida hamon kamchiliklar borligi, maktablarning moddiy texnik bazasi, ayrim pedagog xodimlarning bilim va malakasi bugungi zamon talablariga munosib emasligi qayd etildi. Ta'lim tarbiya sohasida zamonaviy va oqilona tizim yaratish, o'qitish uslublari, ta'lim standartlari, darslik va o'quv qo'llanmalarini yangilash zarurligi ta'kidlandi. Bilim berishda chet eldagi ilg'or tajribalardan foydalanish, tarbiyada esa milliy an'ana va qadriyatlarga suyanish muhimligi aytildi. Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan tamoyilga asoslangan holda milliy g'oya va uning mafkuraviy negizlarini puxta ishlab chiqish, yosh avlodni bolalikdan milliy g'urur va vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ham dolzarb ahamiyatga ega ekani ta'kidlandi. Maktablardagi kamchiliklarni tuzatish, ta'lim sifatini nazorat qilish uchun ota-onalar keng jamoatchilikning ishtiroki zarurligi ta'kidlandi. Maktab bu hayot mamot masalasi, kelajak masalasi. Uni davlat, hukumat va hokimlarning o'zi hal qila olmaydi. Bu butun jamiyatning ishi, burchiga aylanishi kerak, dedi Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Video selektorda xalq ta'limi tizimini tubdan takomillashtirish, muammolarni kompleks hal qilish masalalari muhokama qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 29 apreldagi farmoniga muvofiq xalq ta'limi tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi tasdiqlangan. Unda 48 ta maqsadli ko'rsatkichlarga erishish bo'yicha aniq mexanizmlar belgilandi. Masalan, 2030 yilga borib o'quvchilar bilimini baholash bo'yicha PISA xalqaro dasturi reytingida O'zbekistonning jahondagi yetakchi 30 ta mamlakat qatoridan joy egallashi maqsad qilib qo'yilgan. Bu boradagi dastlabki sinov 2021 yilda bo'lib, maktablarimiz o'quvchilarining bilimlari xalqaro ekspertlar tomonidan baholanadi. Soha mutasaddilariga mazkur sinovlarga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Davlatimiz rahbari o'qituvchining maqomi va nufuzini oshirish, huquqlari va imtiyozlarini kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Maktab o'qituvchisini moddiy rag'batlantirmasak, uning hayot sifati darajasini oshirmasak, islohot natija haqida gapira olmaymiz, dedi Prezidentimiz. Shu munosabat bilan Vazirlar Mahkamasi, Moliya va Xalq ta'limi vazirliklariga 2020 yilda xalq ta'limi xodimlari oylik ish haqqini oshirish yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Uzoq qishloqlardagi maktablarga o'qituvchilarni jalb etishni yanada rag'batlantirish uchun ularga uy-joylar, avtotransport uchun kreditlar berish ham ko'zda tutilgan. Bunday rag'bat, himoya, qo'llab-quvvatlash davlatimiz tomonidan ishchil davom ettiriladi. Lekin bu masalaning bir tomoni. Ikkinchi tomondan o'qituvchi va murabbiylarning o'zi ham bilimi, o'zini tutishi, halol mehnati bilan bu kasbning obro'sini oshirish kerak. Pedagog kadrlar tayyorlash haqida so'z borar ekan, bunga ixtisoslashgan muassasalar faoliyati zamon talabi darajasida emasligi ta'kidlandi. Nizomiy nomidagi universitet, hududlarda 6 ta pedagogika institutlari mavjud. Respublika ta'lim markazi, Abdulla Avloniy nomidagi xalq ta'limi tizimi rahbar va mutaxassis xodimlarini qayta tayyorlash va malakasini oshirish instituti. Viloyatlarda o'qituvchilar malakasini oshirish institutlari bor. Lekin o'quv tarbiya jarayonini takomillashtirish, o'qituvchilarning bilim va saviyasini yuksaltirishda ularning o'rni sezilmayapti. Shu bois yig'ilishda pedagogik oliy o'quv yurtlarini tanqidiy o'rganib, faoliyatini takomillashtirish, ularni eng nufuzli ta'lim muassasalariga aylantirish, pedagoglikka ishtiyoqi bo'lgan yoshlarni maqsadli tarbiyalab borish bo'yicha vazifalar belgilandi. Prezident maktablari va ijod maktablari faoliyatini muvofiqlashtirish, ularning samaradorligini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasi huzurida alohida tuzilma tashkil etilishi ma'lum qilindi. Maktablardagi ma'naviy tarbiyaviy ishlarni yangicha asosda tashkil etish, milliy g'oya, odobnoma, dinlar tarixi, vatan tuyg'usi kabi fanlarni birlashtirgan holda yagona tarbiya fanini joriy qilish zarurligi qayd etildi. Maktablarga buyuk allomalar, davlat va siyosat arboblari, mashhur sarkarda ajdodlarimizning nomlarini berish muhimligi ta'kidlandi. Oiladagi ta'lim tarbiya muhiti, ota-onalarning mas'uliyati va o'qituvchilar bilan hamkorligi masalalariga ham e'tibor qaratildi. Maktab hayoti, fidoi o'qituvchilar haqida badiiy va hujjatli filmlar, spektakl va videoroliklar yaratish bo'yicha tavsiyalar berildi. Moddiy va ma'naviy hayotni uyg'un rivojlantirishimiz kerak. Maktab bu borada asosiy bo'g'in bo'lishi lozim. Maktab ta'limini rivojlantirish biz uchun buyuk umummilliy maqsadga, umumxalq harakatiga aylanishi zarur, deya ta'kidladi davlatimiz rahbari. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar, ziyolilar so'zga chiqib, o'z takliflarini bildirdi. Bugun mamlakatimizni kelajagini qurish uchun ta'lim, uzluksiz ta'lim tizimini mavjud ekanligi, oila, maktabgacha ta'lim hamda maktabdagi ta'limni sifatini ta'minlash bilan birgalikda bugun tarbiyani uzluksizligini ta'minlanmayotganligini, tarbiyani metodikalarini yo'q ekanligini Prezidentimiz ma'ruzalarida alohida ta'kidlab o'tdilar. Bugungi yig'ilishda yana bir o'ziga xos alohida bir masala
juda jiddiy bir ko'tarildiki, prezidentimiz aytdilar, bugungi kunda maktablarda hayot mamot masalasini hal qiluvchi, mamlakatni kelajagi taqdiriga bevosita ta'sir qiluvchi kadrlarni yetishtirib bera oladigan tizimda tarbiya bilan kim shug'ullanyapti? Tarbiyani bugungi kunda kimlar amalga oshirayapti degan bir savolni ko'tarib, prezidentimiz tomonidan aytildiki, tarbiyani o'zini bevosita egasi bo'lsin, ya'ni tarbiyachi bo'lsin degan ma'nodagi bir fikrni ilgari surib, bu narsani, bu muammoni, masalani yana o'z yechimini ham ilgari surdilar va Oliy ta'lim vazirligiga shunday bir topshiriq bo'ldiki, tarbiyachi ixtisosligini yaratish masalasi ilgari surildi. O'zbekiston bugungi kunda o'zini iqtisodiy rivojlanish yo'lini topib oldi. O'zbekiston bugungi kunda investorlar uchun jozibador, lekin biz ushbu rivojlanishni bardavom bo'lishi, barqaror bo'lishi, mamlakatimizni tom ma'noda ajdodlarimizdan olingan o'g'itlarga munosib ravishda ma'naviy barkamol fuqarolik jamiyatini yaratish kabi maqsadi uchun albatta maktab, maktabgacha ta'lim hamda oila institutlarimizni tubdan isloh qilish va bugungi kunni chaqiruvlarga munosib ravishda javob bera oladigan tizimga aylantirishimiz naqadar muhim ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlab o'tildi. Mana bugun davlatimiz rahbari tomonidan juda katta bir tarixiy voqea bo'ldi jan sohamiz xodimlariga, chunki birinchi bor prezidentimizni butun respublikadagi barcha maktablarimiz direktorlari, fidoyi ustozlarimiz bilan bevosita muloqot qildilar video konferensiya orqali va o'ziga xos xalqimizga bo'lgan bir murojaat bo'ldi. Bu selektorda qatnashgan barcha respublika rahbarlari, hokimlar va umuman joylardagi rahbarlarga ham har biriga bundan buyog'i asosiy e'tiborni maktabga qaratishi aytib o'tdilar. Har bir rahbar kerak bo'lsa o'ziga maktab tanlab, o'zi qanchalik o'sha maktabni namuna qilib ko'rsatib bersin degan vazifani belgilab berdi. Aniq chizg'ichisiz berdilar. Ya'ni mahalliy hokimiyatlar butun maktabga moddiy texnik bazasi bormi, qurilishi bormi, nimadir asnashini hammasini mahalliy hokimiyatlar qilib beradi deydi. Xalq ta'lim vazirligi va umuman ta'lim tizimi xodimlari birinchi navbatda ta'lim sifatiga, mazmuniga va uni o'sha yerdagi bolalarni vatanparvarlik ruhida o'sishiga javobgarligini aniq bildirdi. Chunki mamlakat sifatida dunyoda raqobatbardosh iqtisodiyot qurmoqchi ekanmiz, birinchi narsa shu farzandlarimizni bilimli bo'lish. Mana bugungi prezidentimizning murojaatlari albatta bu butun ta'lim sohasidagi o'qituvchilarimiz, direktorlar, ma'naviyat ma'rifat bo'yicha o'rinbosar deymiz, istalgan xodimga bu o'ziga xos juda katta qanot belgilaydi. Chunki ustozi siz deb murojaat qilyapti. Hokim bo'ladimi, prokuror bo'ladimi, vazir bo'ladimi, kim bo'lsa ham o'zi ustoziga siz deb murojaat qilib, farzandlarimizning ta'lim tarbiyasidan doim xabardor bo'lib tursin, maktabga tizimli ravishda borib tursin degan vazifalar qo'yildi. Men o'ylaymanki, albatta hamma butun jamiyat bo'lib shu masalaga qaraydigan bo'lsa, u mayli 25 yil yo'qotdikmi, 30 yilmi birgalikda qilsakgina faqat shu erishilgan maqsadlarga yetishga imkoniyat bo'ladi.